Mani ismim Shohobiddin. Bu mani birinchi bokal viski. Tepmaydi menga. Bu mani ismim Shohobiddin. Bu mani oxirgi bokalim. Mani ismim Fozil. Bu mani birinchi bokalim. E, tur, e! Tur! Bu mani вечеринка dagi birinchi bokal. San og'zingni yirtarkan. Kim? Men? Меня зовут Аладдин. Это мой первый бокал. Men Samarqanddanman, meni otim O'tkir. Bu meni birinchi stakanim. Men Toshkunli. Va men povutni bermayman. Mani ismim Shahlo, bu mani hayotimdagi birinchi bokalim. Bitta tog'an galistu, malistu qilasan. Mani ismim Sarvar. Bu mani birinchi bokalim. Mani ismim Sarvar. Bu mani oxirgi bokalim. Men telebashi tagida turaman. Mani ismim Doni. Bu mani birinchi bokalim. Mani ismim Ma'ruf. Bu mani birinchi bokalim. Mani ismim Umid, bu mani birinchi bokalim. Aka, man taksiman. Sizga qatga? Aka, man нормально. Мы все дальше живем, курим и пьем, девок балуем.